Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bu dunyoda hamma insonga Fatima Zuhra yoki Hasan Husan haqida gapirganingizda yuzida tabassum bilan ular haqida orzu qilishini, hammani ham Hasan Husan yoki Fatima Zuhra farzandlari bo'lishini orzu qilishlarini aytishadi. Xo'sh, Hasan Husan yoki Fatima Zuhra qanday paydo bo'ladi? Ushbu dasturimizda sizlarga bu haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Ayolning qorin bo'shlig'ida joylashgan juft tuxumdonda ikki hayz orasida bir tuxum hujayra yetiladi. Odatda bu 4 haftada bir yo o'ng yo chap tuxumdonda sodir bo'ladi. Keyingi hayz maromida avval tuxum hujayra yetiltirgan tuxumdon dam oladi. Navbatdagi tuxum hujayra ikkinchi tuxumdonda yetiladi. Ana shu o'ziga xos kelishuvchanlik ayolning tug'ishga qodir bo'lgan davri mobaynida davom etadi. Biroq vaqti-vaqti bilan tabiat yer yuzida odamzodning kamayib ketganini his qilibmi yoki qiz va o'g'il bolalar muvozanatini buzilayotganini sezibmi, ayol organizmining bu faoliyatiga aralashadi. Shunda tuxumdonlar odatdagidek navbatma-navbat emas, ikkalovi birdan bittadan tuxum hujayra yoki bir tuxumdon ikkinchisi dam olayotganda ikki tuxum hujayra hosil qiladi. Biri bitta, ikkinchisi esa qo'shaloq yoki undan ko'p tuxum hujayra hosil qilgan hollar ham uchraydi. Faqat bu kamdan-kam sodir bo'ladi. Umuman o'rta hisobda har 85 tug'uruqqa bir egizak, har 6000-8000 tug'uruqqa esa bir yo'la 3 egizak to'g'ri kelishi kuzatiladi. Undan ortiq egizak tug'ish ahyon-ahyonda uchraydi. Bir tuxumli egizaklar ikki yadroli tuxum hujayraning spermatozoid bilan otalanishidan yoki ikki yadroli spermatozoid bir yadroli tuxum hujayrani otalantirish natijasida hosil bo'ladi. Ba'zan tuxum hujayralar 3ta, 4ta va undan ortiq yadrodan iborat bo'lsa, 3talik, 4talik va hokazo egizaklar rivojlanishi mumkin. Bir tuxumli egizaklarning platsentasi bitta. Ularning jinsi ham faqat qiz yoki faqat o'g'il, qon guruhlari ham bir xil va tashqi qiyofalari bir-biriga juda o'xshash bo'ladi. Ularni hatto eng yaqin kishilari ham bir-biridan ajratishga qiynaladilar. Ikki tuxumli, ya'ni har xil tuxumdan rivojlanadigan egizaklar bir vaqtda yetilgan va alohida urug'lar bilan otlangan ikki va undan ortiq tuxum hujayradan hosil bo'ladi. Ular o'zicha mustaqil rivojlanadi. Platsentasi ham alohida bo'ladi. Qon guruhlari esa bir yoki har xil bo'lishi mumkin. Shunga qarab jinslari ham bir yoki har xil bo'ladi. Ular o'rtasidagi o'xshashlik odatdagicha aka-uka, opa-singil, aka-singil, opa-ukadek bo'ladi. Egizaklarning bo'yi va og'irligi ba'zan ancha farq qiladi. Bu bachadan plantsenta qon aylanish tizimidan oziq moddalarining teng taqsimlanmaganligi bilan bog'liq. Egizaklar bachadonda turlicha holatda joylashgan bo'ladi. Ko'pincha bo'ylamasiga, biri bachadonning o'ng va boshqasi chap tomonini egallaydi. Egizak homilani homiladorlikning ikkinchi yarmida yurak urishi eshitilganidan paytda aniqlash mumkin. Ultratovushli diagnostika apparatlari yordamida esa 3-5 haftadayoq aniqlasa bo'ladi. Egizak homilalarda ayol organizmiga zo'r kelib, boshqorong'ulik ancha qiyin kechadi. Bachadonning nihoyatda cho'zilishi natijasida tug'uruq vaqtidan oldinroq ro'y beradi. Shuning uchun ham homilasi egizak deb topilgan ayollar tez-tez ginekologga ko'rinib turishlari, 27-29 haftalik bo'lganda esa erta tug'ib qo'yishning oldini olish maqsadida tug'ruqxonada profilaktik davolanishlari zarur. Ular tug'ish vaqtidan biroz avvalroq tug'ruqxonaga yotsalar yaxshi bo'ladi. Chunki homila o'z vaqtida tug'ilsa, ham qag'anoq suvining erta ketib qolishi, to'lg'oqning zaif bo'lishi va shu kabi ba'zi holatlar uchraydi. Umuman esa ko'p homilalik normal kechganda tug'ruq vaqtida deyarli hech qanday asoratlar kuzatilmaydi. Egizaklarning tug'ilishida irsiyat, naslning ahamiyati bormi degan savolning tug'ilishi tabiiy. Shuni aytish kerakki, bo'lajak onalar yoki otalarning o'zlari egizak tug'ilgan, ota-bobolar yoki nisbatan uzoqroq egizak qarindoshlari bo'lgan oilalarda egizaklarning tug'ilish ehtimoli ko'proq bo'ladi.
barchangizga egizak farzandlarni tilab qolamiz. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.